Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda 4 qavatli binoni 3-qavatida bir xona plyusina verandasiga ega bo'lgan kvartira bilan tanishib o'tamiz. 36 kvadrat metrda joylashgan ekan. Ichini barcha jihozlar bilan sotiladi. 6-dahada hamma o'ng'ayli zo'r masada joylashgan. Hurmatli vatandoshlar, bedening mehribonateli avvalgi tarafimizda Kolobok degan Kishmish marketiga yurtgansi Ablosoy arxiv, Rayhon bozor shahri keyin chap tarafimizda esa Ko'pal qassob patirxonasi azla. Shahrimizning xalq markazi desak bo'ladi. Zo'r masada, svetofordan azla 150 metrdagi o'ng'a esa Dur Dekkan bozori borasizlar. Ki Uralga ham joylashgan svetofordan aylansangiz. Shahar hokimiyati 02 Asaka Bank azla. Shahrimizning xalq markazida shuning ajoyib masadan bir xona qarab yurgan vatandoshlarimiz zo'r variantdan 36 kvadrat metr bo'lgan kvartira azla bir xonali 3-jihozlar bilan sotiladi. Narxini videoning davomida aytib o'tamiz. Videoni to'liq ko'rib borishingizni so'raymiz azla. Kanalimizga obuna bo'lib, videomizni like bosib qo'yishdan chiqmasin. Kanalga tikasa birgalikda kvartiramizni ko'rib o'tamiz. Bismillah deb kvartiramizga kirib keldik. Xonamizga girish eshiklari damir eshik, afshubga qilingan, MDFlar bilan kaplangan, bedasayning pirxoshkalar ham qoladi, hamma jihozlar qoladi. Siz oyoqdagi gilamlar, konditsioner, kir mashin dismi, xonaliklari, ugoloklari, televizor hamma qoladi. Hech nima olib ketilmaydi. Bu yoqda asosiy xonamiz, bu tarafda esa sanuzellar joylashgan azda. Sanuzellar eshiklari alyumin ramlardan o'ynang. Sanuzelning devorlari polni plastik qilingan, katta vanna, unitaz, suv nasos qo'yganlar, rakovinasi bor, arisollar. Bedasayning ko'rib turganingiz suv shishlar ham bor. Tayyor xonadonimiz. Girib yashash kerak faqatgina. Bu yerda cho'ning registrlar, отоплениесі ham bor, ishlab turibdi, damir kotyoldan ekan. Bu yerning televizorlarimiz ham o'rnatilgan, avvalon 8lik kir mashinalari, avtomat moykalari, bu yerda gaz plitalari yurtgansiz ajoyib qimmat bahosidan qo'yganlar. Arzon xil emas. Ovqatlanish uchun ham bu yerda ugoloklar qo'yilgan. Bu yerda Samsung xonaliklari qo'yilgan. Bu yerda esa xonadonimizni qizdirish uchun katyollari, damir katyollar, oynalari plastik romanlar, bu yerda flafollar qo'yilgan. Bellarimiz ham chiroyli qilib qo'ydilar devorlarni. Azda hech bir narsasini gapsiz bo'lishmagan. Faqatgina bir girib yashash kerak. Shu kiyim-kechak pasotangiz bilan kelib yashayverasizlar, hurmatli vatandoshlar. Zo'r masala shahrimizning xalq markazi 6-dahada. Ablosoy arxiv, mehribonateli, Kolobok do'kon, Urologiya, shahar hokimiyati, xotira maydoni, ipoteka bank dismi, Dekkan bozor ham birodam. Amir Temur istirohat bog'i, parka, hamma o'ng'ayli. Rayhon bozorlaridan yaqin yan tarafında bog'cha, maktab, transportlar 18, 19, 7 marshutlari o'stirdi. Bu yanından 13-28 ham o'tadi park tarafidan azda. Zo'r masada. Qiziq qalla bo'lsa bemalol murojaat qilasizlar. Pryamoy mulkiyasi bilan uchrashtiramiz. O'zlari bilan savdolashib, kelishib olishingiz mumkin. Dokumenti 100% taq. Yeni etajamiz zo'r 3-qavatda. Narxi 290 million azla kelishadigan yeri bor. Narxini обязательно aytib o'tamiz azizlar, videomizni to'liq ko'rib borishingizni so'raymiz. Kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'lib, videomizga like bosib, kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib qo'yasiz. Joylarimizga baholar, nechik joylar kerak bo'lishini yozib qoldirsangizlar, kommentariyada shuning joylarini iloji boricha qo'ldan kelgancha e'tiborlaringizni taqdim qilib boraman. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda yaxshi kayfiyatda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.